Xullas kalom, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Oxunjon Madaliyevni uylariga qarab kelyapmiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Ana, xush kelibsiz. Oxunjon Madaliyevni mana, xudo xohlasa, Mahallasi. Mahallasi ana, Oxunjon Madaliyev. Oxunjon Madaliyev mahallasi. Adashmasa, mana shu tomondagi uy o'sha Oxunjon Madaliyev uylari mana. Mana shu uy Oxunjon Madaliyev uylari. Xuddi mana shu. Biz oxir nihoyat topib keldik. Yo bismillahir rohmanir rohim. O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artisti, xalq artisti Oxunjon Madaliyev uylari.